Dasturimiz davom etadi. Yurtimizda alohida sport turi deya tan olingan kibersport qisqa fursat davomida bugun o'z ishtirokchilari va muxlislari safini kengaytirmoqda. Talabalar kibersport o'yinlari joriy yil 44 mingdan ortiq talaba yoshlarni qamrab oldi. Musobaqaning final bosqichiga Farg'ona shahri mezbonlik qildi. Bugun Farg'ona shahri nafaqat texnika, balki raqamli innovatsiyalar va yoshlar salohiyatining markaziga aylandi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi hamda Farg'ona viloyati hokimligi hamkorligida talabalar kibersport o'yinlari respublika chempionatining final bosqichi Farg'ona davlat texnika universitetida yuqori saviyada o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlardan saralab olingan 64 jamoa 300 nafar ishtirokchisi bilan g'oliblik uchun bellashdilar. Farg'ona shahridagi Eka City amfiteatrida musobaqada yuqori natijalar ko'rsatib, g'oliblik va sovrinli o'rinlarni egallagan jamoalarni taqdirlash marosimi tantanali tarzda tashkil etildi. So'z olganlar kibersport nafaqat raqamli o'yin, qolaversa, strategik fikrlash, texnik savodxonlikka xizmat qilishini ta'kidlab o'tdilar. Birinchi bosqich bu, ya'ni OTM bosqichi, ikkinchi bosqich bu hududiy bosqichlari, har bitta hududi bizda bo'lib o'tdi va 300 mingdan ko'proq talabalar qamrab olindi. Bundan tashqari 42 mingta ishtirokchi ishtirok etdi bu musobaqamizda. Juda ham katta qiziqish yoshlar bizda, chunki bu birinchi marta respublika jarayonida bo'lib o'tyapti bu musobaqa. Kibersport yo'nalishi jamoaviy ishlashga, strategik fikrlashga katta imkoniyatlar ochib beradi. Dota 2 yo'nalishida Toshkent shahridagi Webster universiteti jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritgan bo'lsa, Counter Strike 2 da Qoraqalpog'istondan kelgan kibersportchilar birinchi o'rinni olishdi. Qaraqalpaq мемлекеттік университеті атынан Dota 2 бойынша жарысқа қатынасып келдік. Біздерді жақсы күтіп алды. Турнирге гәп жоқ. Өткізіп жатырғандарға үлкен рахмет айтамыз. Осы жарыста мінекей 16 команданың ішінде сыйлықлы 3-ші орынға ие болдық. Turnir zo'r bo'ldi, bizga yoqdi hammamizga. Farg'onaga birinchi marta kelishim juda ham shahar yoqdi. Yarim final o'yinida juda ham yaqin o'yinda 2-1 счётda yutqizdik. Qoraqalpog'iston ular chempion bo'lishdi, lekin juda ham final darajada o'yin bo'ldi yarim finalda. Hammasi bizga yoqdi. Kibersportga juda ham ko'p e'tibor berilyapti. 23-25-yildan beri har yili ko'payib kelyapti bizga e'tibor bizga. Shu kuni amfiteatr sahnasida minglab muxlislar ko'z o'ngida Just Dance, ya'ni digital raqs va virtual futbol bo'yicha final bahslari ham o'tkazildi. Just Dance'da qiziqarli his-hayajonga boy o'tgan finalda Toshkent viloyati jamoasi g'olib deb topildi. Man va Sagdiana o'rtog'im biz birga Just Dance saralashdan o'tib, biz finalgacha chiqdik va bugun birinchi o'rinni oldik. Biz finalda Toshkent shahri bilan raqobatlashib g'olib bo'ldik. Kayfiyatimiz a'lo darajada. Bizaga 20 million pul mukofoti berishib va medal va kubok berishdi. Musobaqaning g'olib jamoalari 60 million so'm miqdoridagi pul mukofotlari, medallar hamda kuboklar bilan taqdirlanishdi. Estrada yulduzlarining chiqishlari musobaqa yakuni uchun kulminatsion nuqta bo'ldi. Yangragan sho'x qo'shiqlar yoshlarni o'yin davrasiga chorladi. Aytib o'tish o'rinli, musobaqa kibersport bo'yicha terma jamoalar uchun iqtidorli nomzodlarni saralashga xizmat qildi.